Qizlar, qaranglar, yana bitta baza Pure No Filter, shuni ham bitta sizlarga обзор qilib beraman. Buni qaranglar, voy, buni ichini прям, mana bu ham baza. Ну, teksturasi judayam yumshoq ekan, ko'ryapsizlarmi? Mana прям вообще. Mana endi Derma hozir bizaga тоналка si скидка ga tushgan, qizlar, nomiga berdim. Mana yopishini ko'ringlar, mana ko'ryapsizlar, mana buni ko'ryapsizlarmi? Матовый тоналка o'zi mani rangimdan ekan, man qorachadan kelganman, bug'doy rangdan. Mana.